Hammaga salom do'stlar. Mani ismim Kompot, mana orqamda esa cheaterim o'sib turibdi, griferim o'sib turibdi, militsiyanim o'sib turibdi. Bu safar ular kimni mo'sti zo'rligini hal qilish olmayotgan ekan. Keyin meni chaqirishdi, Kompot, hal qilib ber kimniki zo'rligini deb. Biz bugun mana shu hamma narsalarni o'tamiz-da, hal qilamiz. Kimniki yaxshiroq, kimniki chiroyliroq. Aslida esa bolalar yaxshilab o'tirib olinglar, biz esa ketdik. Cheater, grifer, militsiya nimaga sizlar har doim sporlashaverasizlar? Mazza qilib yashamaysizlarmi? Bu safar qaranglar, menga qanaqadir mostni ko'tarib kelibsizlar. Oho, bolalar, pastlikni qaranglar, pastligini. Biz endi hozir bolalar mana 3 ta mostni o'tib chiqishimiz kerak. Birinchi bo'lib unda biz har doimgidek cheater mostidan boshlaymiz, chapdan o'ngga. Voy cheater, sani mosting qanaqa chiqqan? Nima deb o'ylaysan? Ha, Kompot, mani mostim juda ham zo'r chiqqan. Sen buni 100% o'tolmaysan. Bu juda ham qiyin most. Biz buni videoni davomida ko'ramiz. O'ta olmaymanmi yoki yo'qmi? Qanicha endi mana bu yerga turamiz. Cheater, mana buni qara tushib ketmadimi o'zi? Mayli, xo'p, hazillashyapman. Xo'p, qani bu yerda nima qilish kerak ekan? Provodka deb yozib qo'yilgan bu. Nima bu? Qanicha? Cheater, namancha bunaqa qilgan? Tushunmadim. Qanaqa o'tish kerak buni? Nima qilish kerak endi buni? Qanicha? Bolalar, to'xtanglar, qaranglar. Menimcha men tushundim buni nima qilish kerak. Mana bu simlarni bir-biriga ulash kerak. Xo'p, mayli, bundoq qilish kerak. Endi mana buni bundoq qilsa bo'ldimi? Oson ekan bu, qaranglar. Bo'ldi, mana bu yerga ulangan, to'g'rimi? Hozir men buni tortsam, eshik ochiladi. Mana ko'ryapsizlarmi? Cheatersan, nima doduding qiyinda, vashti oson ekan u. Hop, qanicha endi bu yerda nima qilish kerak? Mana bu yerda eshik qulf. Hop, qanicha? Mana bu yerda mana bunaqa savollar bor ekan. Menimcha tushundim bolalar. Men hozir mana bu sonni o'ylab topishim kerak, men parolni. Hop, bu yerda faqat 1 bilan 0 ekan. Qanaqa bo'lishi mumkin? Bolalar, nima deb o'ylaysizlar? Balki 010101 der. Nima deb o'ylaysizlar? O'zi ko'plar shunaqa 0101 qilib qo'yadi, o'zi logичный, to'g'rimi? Balki boshqachadir, nima deb o'ylaysizlar? Kelinglar unda bitta-bittalab hammasini qo'yib chiqib ko'ramiz. Mana shunaqa 010101 qilib ko'ramiz, to'g'rimikin yoki yo'qmi? Kelinglar, 101010101. Ana bo'ldi. Ana bo'ldi bolalar, qaranglar, men topdim. Hop, qanicha? Mana Mamutga ham keldi. Men parkurni qaranglar, hoppa, bunda o'tib olamiz. Hop, bo'ldi, endi orqaga qaytaman. Tushunmadim, men endi yo'lga qanaqa o'taman? Voshshi, yoki Mamut kimda chiqib o'tib bo'larmikin? Yo'q, Mamutda qaranglar, ko'rinmas bloklar bor ekan, ko'ryapsizlarmi? Bu yoqdan o'tsa bo'lmasa ekan. Hop, unda qanaqa o'taman men? Tushunmadim. Voshshi uzunmi bu? Yoki sakrab ham o'tolmayman. Voshshi o'tsa bo'lmaydi shekilli yoki Mamutda nima turlar bormikin? Nima deb o'ylaysizlar? Hop, qanicha? Bolalar, qaranglar, mana bundoq suralar ekan. Men bilolmayman deb o'ylaganman-da. Yo'q, bolalar, ko'ryapsizlarmi? Mana bunaqa suralar ekan bu. Hop, unda men buni bosdi, bu ham shunaqa, to'g'rimi? Mana hoppa, bundoq chiqib olamiz. Hop, voshshi ajoyib narsa ekan-da. O'zi bu boru bilmayman. O'zi cheater boshida aytdi, voshshi ajoyib qilingandi. Mayli, xo'p, kelinglar, hozir mana bunisini ham bundoq tushirib, endi sekin hoppa, bundoq yo'lga sakrab olamiz. Hop, endi buni bundoq qishib turib tekkizasi bo'ladimi? Mana tekkizasi bo'lar ekan, bo'ldi. Voy, mana buni qaranglar, borib bilmayman qanaqa bu bunaqa qilgan. Endi bu yetgan cheater, u cheatlar bilan o'ynaydi, cheatlar bilan. Hop, endi buni bundoq qilamiz-da. Hop, endi bundoq mana bu yerga sakrab olsak, mana shu yerdan bundoq tushamiz. Hoppa, ana bo'ldi. Mana bu slime ekan, bolalar, yashil slime. Hop, qanicha endi mana bu yerda lazerlar bor ekan. Kelinglar, bundoq o'tib olamiz. Ehtiyot bo'lish kerak ekan, tegib ketish kerak emas ekan. Bundoq sekin chetdan sakrab o'tib olish kerak. Hop, bundoq endi ketdi, mana bu yerdan sekin bundoq o'tib olish kerak, qanaqadir qilib. Hoppa, ana bo'ldi. Hop, bu yoqdan endi oson bo'lsa kerak. Tushunmadim. To'xtanglar, mana bu yerda 3 ta lazer turibdi. Men bu yoqdan qanaqa qilib o'tishim kerak endi? To'xtanglar, tushunmadim. Mana bu yerda 3 ta lazer turibdi. Hech qanaqasiga o'tolmayman men buni. Tushunmadim. Yoki to'xtanglar, qani orqaga qaytaychi, balki men nimadir ko'rmagandirman. Nimadir bordir balki orqada. Hop, bolalar, mana orqaga qaytdim. Qaranglar, mana bu yerda notebook bor ekan. Balki shu notebooklar ham lazerlarni o'chirib qo'ysa bo'lar. Hop, kelinglar, o'tiramiz-da. Hop, qanicha, davay, o'chasan. Hop, ozgina qoldi. Hozir. Ana bo'ldi bolalar, lazerlar o'chdi. Stop. Bilaman, siz hozir meni kanalimga obuna bo'lmasdan ko'ryapsiz. Meni maqsadim bo'lsa tezroq 1000 ta bo'lish. Siz meni maqsadimga erishishim uchun bittagina obuna tugmasini bosishingiz kifoya va ko'rayotgan videoyingizga like bosing va bu tezroq videolar chiqishiga sababchi bo'ladi. Iltimos, obuna bo'ling. Men tezroq 1000 ta bo'lishim kerak.
Bu qiyin bo'lgan yo'q. Qaranglar, bittada lazerlarni o'chirdim. To'xtanglar, anta mana shu sandiq ko'ryapmanmi? Bo'ldimi? Men o't bo'ldimmi? Hech namuncha oson bo'lmasding. Bittada o'tdim. Men qaranglar, har xil narsalar bor ekan, ko'ryapsizlarmi? Mana bunaqa kiyim ham bor ekan, chiroyli. Mana bu yerda qaranglar, uchadigan anaqa ham bor ekan. Bu nimaligini bilasizlarmi? Mana bunaqa uchta bo'ladi bu bilan. Zo'r bu lekin. Hop, mayli keling, unda men hamma prizlarimni olaman-da, hozir keyin ketaman unda. Hammasini olamiz. Bu hammasi meniki. Mami ham lekin zo'r-da, bolalar qaranglar, yondirishini ko'ryapsizlarmi? Hozir kelinglar, hammasini olamiz o'zimizga emas, hamma narsalarni. Biz esa ketdi unda Griferkiga. Grifer, sani o'zing qanaqa deb o'ylaysan? Qiyinmi, osonmi? Kompot bu mostum juda ham zo'r chiqqan. Sen buni 100% o'tolmaysan. Shu vashcha qiyin bo'lgan bu lekin. Birinchisi ham ehtiyot bo'lgan. Mayli, hop ehtiyot bo'laman. Bu yerdan yugurib o'tish kerak ekan. Men buni bildim. Hop, bolalar, sizlar tayyormisizlar? Biz unda ketdik. Xayr, Grifer. Hop, kelinglar endi mana shunaqa yugurib. Hop, tezroq yuguramiz. Ana bo'ldi bolalar. Yugurib o'tib oldim. Ana ko'ryapsizlar, bundoq qilsa qarab turing, yozam tushib ketadi. Hoppa, ana bo'ldi. Mayli, hop o'ynashmaylik. Tam o'zim ham bilmasdan tushib ketib qolmang yerga. Hop, kelinglar, birinchisidan o't bo'ldik. Hop, endi men nima qilishim kerak? Mana bu yerda hech nima yo'q. Nima qilishim kerak? Grifer, mana bu yerdan qarab o'tamanmi? To'xtanglar, mana bu yerda anaqa arqon bor ekan, anaqa krupga o'xshagan narsa. Hop, kelinglar, bundoq ochsak qaranglar, hozir ko'rasizlar, zo'r narsa bo'ladi. Hop, men tayyorman. Unda biz bolalar ketdik hozir. Hop, bundoq qilamiz, yuguramiz. Hoppa! Ana bo'ldi, bolalar, ko'ryapsizlarmi? Juda ham oson bo'ldi. Bittada o'tib oldim. Bora qolsam, hozir menga kerak emas. Hop, kelinglar endi eshikni ochib uyog'iga boramiz. U yoqda nima chiqar ekan? Hop, qanichi, mana bu yerda qanaqadir anaqa devor chiqdi. Hop, bu yoqda esa bunaqa narsalar bor ekan. Sizlar bilasizlarmi bu nimaligini? Hozir ko'rasizlar, qaranglar bolalar. Hoppa, mana shunaqa qilib tashlaydi. Mana bu yerda lava bor ekan, tushunmadim. Lava nima qotdi bu yoqda? Mana bu yerda ham lava bor ekan. To'xtanglar. Mana bu yerda ham namuncha lava ko'p bu yoqda. Lava yonib ketib qolaman men hozir. Hozir tezroq tezroq. Hop, ana bo'ldi. Mana bu yerga chiqdim. To'xtanglar, mana bu yerga yopib qo'yish kerak. Mana bu lava oqib ketyapti. Bo'ldi, men buni o'tib oldim. Vashcha qiyin bo'ldi lekin bu. Hop, bu yoqda mana bunaqa bitta chetlik suv bor ekan, qaranglar. Hop, menimcha bilmayman qanaqa o'tish kerakligini buni. Hozir qaranglar, mana bu yerga bundoq suv quyib yuboriladi. Mana shunaqa qilib, mana bu yerda obsidian qilinadi. Qaranglar, mana shu yerdan bundoq o'tib olaman. Lava bilan suvni qo'shilsa obsidian bo'ladi. Mana shunaqa qilib o'tib olamiz. Unchalik qiyin emas, vashcha yeng oson bunaqa. Hop, kelinglar endi bundoq. Hop, endi bu yog'ini ham. Tak, davay, yana ozgina qoldi. Hop, endi esa oxiri ana bo'ldi bolalar, tayyor. Endi kelinglar, sandiqda qanaqa syurprizlar bor ekan menga. Wow, bolalar, qaranglar, bu yerda ko'p narsalar bor ekan, ko'ryapsizlar? Mana bu yerda kiyim. Wow, juda ham ko'p narsalar bor ekan. Men bu hamma narsalarning nimaligini bilaman. Hop, qaranglar, mana bu yerda banglatatganlar ham bor ekan. Bu banglatatganlarga tegmagan yaxshiroq, ko'ryapsizlarmi? Qanaqaligini buni. Mana bunaqa kiyim ham bor ekan bu yerda, qaranglar. Wow, zo'r ekan, lekin qip-qizil bunaqa kiyim chiroyli ekan, bolalar. Mana bunaqa olmalar ham bor ekan, kelinglar, olmalar ham yeb olamiz. Qaranglar, bu tez yuradigan effekt beradigan, ko'ryapsizlarmi? Men endi tez yuraman. Mana bu tez bolalar, qaranglar, mana bunaqa oyna bor, ko'ryapsizlarmi? Juda ham zo'r oyna bu. Mana bu yerdan qarab tursa bo'ladi. Hop, mayli bolalar, biz unda ketdik orqaga endi. Militsiyanikini o'tishimiz kerak. Qanaqadir qilib endi orqaga qaytishim kerakman. Xo'p, militsiya, meni hayron qoldirishga tayyormisan? Albatta, Kompot. Mening ostim juda ham qisqa chiqqan. Sen bundan maza qilib o'tasan. Xo'p, mayli, ko'ramiz. Qanich, men bitta qanaqadir chiroyli narsa ko'ryapman. Nima bu? Bu militsiyalar jetoni deyiladi. Hozir sen shunaqadan bitta yasashing kerak o'zing. Men endi xuddi shunaqa qilib yasamayman, lekin yasashga harakat qilaman. Bo'ldi. Xo'p, nimadan yasashim kerak men buni? Xuddi endi bariga bir qila olmayman, lekin anaqa yasashga harakat qilaman. Men bitta bunaqa tillali narsalar bor ekan. Xo'p, kirka bilan. Xo'p, kelinglar, unda yasashga harakat qilib ko'ramiz. Hop, birinchi bo'lib 4 ta qanaqadir mana bunaqa narsa bormidi bu yoqda? Hop, qanichi o'zi vashchi bunaqa narsa ham yo'qdi. Mayli, hop, qo'limdan kelgancha harakat qilib ko'raman. Bundoq edi menimcha. Hop, endi mana bu tana bundoq yopamiz. Bundoq pastga tushiramiz. Hop, endi mana bu yerdan bundoq qilsak, hozir endi mana bu yerdan bundoq, menimcha o'xshayapti-yu, to'g'rimi? Menda qolmay qoldi, yana ber. Hop, mayli, men senga yana beraman, lekin boshqa bermayman. Mayli, hop, boshqa kerak emas. Menimcha bu yetarli deb o'ylayapman. Hop, kelinglar, shuni ham yopib chiqamiz. Mashtlarini ham hamma yog'ini yopamiz. Ana bo'ldi, kelinglar, bunaqa chetiga ham mana bunaqa qilib qo'yamiz. Hop, qanichi, bundoq qilamiz. Tushunmadim, bolalar,
g'alati chiqdi-ya lekin. Endi men boshqacha qilolmayman, o'zinglar ham bilasizlar, men militsiya emasman, qanaqa qilishni bilmayman. Nu militsiya sanga shunaqa ham bo'ladi degan umiddaman. Mayli, men qo'yib yuborasanmi qolganiga? Ha, mayli, hop kompot. Anti eshik ochildi, bemalol qolganiga o'tsang bo'ladi. Hop, bo'ldi, rahmat, hamma narsani sandiqqa solib qo'ydim. Endi esa o'tiraman. Hop, qanichi bu yoqda nimalar bor? Qanaqa dokumentlar bor? Mana bu yerda seyf bor ekan, hech nima yo'q. O, salom bo'ldi, sizlar bu yoqda nima qilyapsizlar? Ha, kompot bular bilan so'rash shart emas. Bular seyfni o'g'irlashgan. Nima, mana shu uchalaligi o'g'irlashganmi? Yo'q, uchalaligidan bittaligi o'g'irlashgan. Sen topishing kerak qaysi biri o'g'irlaganini. Bo'ldi. Hop, unda hozir topishga harakat qilaman. Salom, lekin sen qanaqadir o'g'riga o'xshar ekansan, to'g'risini aytsam. Hop, mayli, bu yoqda hali yana ikkita bor. Sen ham o'g'riga o'xshar ekansan. Voy, hammasi o'g'riga o'xshar ekan bu yoqda. Hop, sen ham qanaqadir maskalar bilan qanaqa qilman bilaman endi. Bilmasam, kompot anti seyflarni qarab ko'r, balki nimadir topib olarsan. Mayli, hop, hozir harakat qilib ko'raman. Qanichi o'zi bu yoqda nima bor ekan? Hop, bu yoqda ichida hech nima yo'q, seyf bor. Hop, qanichi bu yoqda to'xtanglar, bo'ldi. Mana bu yerda kimnidir anaqasi yirtilibdimi? Hop, to'xta, militsiya, mana bu yerda topdim, kimnidir anaqasi yirtilgan ekan. Oyoq kiyimi menimcha hozir biz topamiz. Hop, bunda voy qora ekan, lekin yirtilgan ekan. Mana shunikiga o'xshar ekan, lekin bolalar qaranglar, bunikiga o'xshar ekan. Lekin bu qanaqadir sal to'qroq ko'rinyapti-da. Hop, qanichi bitta ko'ramiz. Sandachi nima bor? Hop, sanda menimcha shunga o'xshar ekan, lekin shu oyoq kiyimga mana shunaqa rangli ekan. To'xtanglar, bo'ldi, men anta qon ko'ryapmanmi? Militsiya, mana bu yerda qon bor ekan. Mana anaqa yer to'yganda, mana bo'ldi, men topdim o'g'rini. Mana shu o'g'irlagan ekanmi? Tabriklayman, kompot, sen topding. Buni bemalol endi pastga tashlab yuborsang ham bo'laveradi. Mayli, hop, tashlab yuboraman. Bekor, lekin safety narsani o'g'irlabsan-da. Ana bo'ldi, ketdi. Xayr. Bo'ldi bolalar, men o'g'rini pastga tushirib yubordim. Ana ko'ryapsizlarmi? Agar men mana shu qonni ko'rmaganimda boru men topolmas edim, lekin men topdim. Endi keyingisiga o'tiraymi? Ha, kompot, tabriklayman. Sen keyingisiga o'tirsang ham bo'laveradi. Eshik ochildi. Bo'ldi, xayr bolalar, sizlar o'g'ri emas ekansizlar. O'zi lekin bilmagan, lekin o'g'riga o'xshar ekansizlar. Mayli, hop, bu yoqda nima qilish kerak ekan? Ha, kompot, bu yoqda mening ikkita ishchilarim bor. Bittasi spetsnaz, bittasi militsiya menga o'xshagan. Sen bularni ikkaligini kiyintirishing kerak. Hop, mayli, hozir unda kiyintiramiz. Qanichi ko'ramiz nima bor ekan bu yoqda. Hop, mana bu yerda endi 100% spetsnazga bunaqa tillali kiyim bo'lmaydi, bu ham bo'lmaydi. Qanaqadir anti nimadirli kiyim ham bor ekan. O, bolalar, mana biz olamiz. O'zi mana shunaqa kiyadi shekilli. Bilmasam mana o'rinman kerak, bularni qilamiz. Mana buni kiyib oling iltimos. Hop, bo'la qoling. Ana bo'ldi, o'xshadimi qara? Ha, albatta kompot, mana bu spetsnazga o'xshadi. Endi sen militsiyani kiyintirishing kerak. Bo'ldi, hozir buni ham kiyintiramiz. Hop, bu bo'lmaydi, bu ham bo'lmaydi. Qanaqadir ko'k kiyim bu ham bo'lmaydi. Bu esa hop, buni olamiz-da. Mana buni olib kiyib oling iltimos. Hop, qanichi? Bo'ldi, tabriklayman kompot, sen ikkalaligini kiyintirding, qolganini keyingisiga o'tsang ham bo'laveradi. Hop, bo'ldi, rahmat. Qanichi bu yoqda nima bor ekan? Voy, yo'q, bo'ldi, faqat urishish kerak demayli. Urishish kerakmi deyman, ha? Qanichi, kelinglar, mana buni olamiz-da. Unda faqat urush bo'lmasin-da. Urush bo'lmasa yaxshi bo'lardi. Kelinglar. Hop, mana buni bundoq kiyib olamiz. Bolalar, sizlar menga tegmasanglar, men ham sizlarga tegmayman. Menga tegishmaydi, bolalar, bo'la to'g'rimi? Hop, qanichi? Voy, yo'q, otilishyapti menga, qaranglar. Hop, bu yoqqa qochlaring dommak, tegmalaring menga. Voy, bolalar, qaranglar, to'xtanglar, nima qilyapti bular? Bu yoqqa bora qollaringni. Voy, hammasi bitta otilyapti menga. Hozir men senga ko'rsatib qo'yaman. Bu yoqqa o'zimdagi men bilan urma, shit bilan. Hop, men tayyor bilan urish kerak. Ehtiyot bo'lish kerak ekan, lekin bu yoqda. Hop, bu yoqqa kellaring, davay. Bu yoqqa kellaring. Bundoq qilib hammangni urib tashlayman hozirman. Hop, bu yoqqa kelib, bittasi ketdi, ikkinchisi ham ketdi. Ana bo'ldi, bolalar, tayyor. Hop, men bilan richak tushyapti. Bolalar, qaranglar. Hop, bu yoqqa hammangni men o'ldirib tashlayman. Hop, bu yoqqa. Aha, bundoq. Aha, ana bo'ldi, bittasidan ham richak tushdi. Hop, turiya qolma qolsam bu yoqda. Hop, kelinglar, endi men bittasi qoldi. Bu yoqqa men buni sekinlashtirib qo'ydim ana. Hop, ana, tak, davay. Ana bo'ldi. Hop, bundan ham richak tushdi. Endi esa kelinglar, men bu richak bilan mana bu yerda ochamiz. Hop, qanichi? Bolalar, qaranglar, mana bu yerda militsiyaning mashinasimi? To'xtanglar. Bolalar, qaranglar, men buni o'tibman oxirigacha. Wow, bolalar, qaranglar, qancha narsa bor ekan bu yoqda, juda ham ko'p narsa bor ekan. Mana bunaqa richaklarni oldim. Wow, qaranglar, bunaqa ponchiklar bor ekan. Bolalar, ko'ryapsizlarmi? O'zi mana bu yerda ko'p ekan. Mana shu ponchiklarni olib bo'ldi, qolgani kerak emas. Endi bilasizlar-ku bolalar, to'g'ri, ponchik juda ham shirin narsa. Mazza qilib yesa bo'ladi bu ponchiklarni. Hop, bolalar, men bugun 3 ta mana shunaqa mo'slardan o'tdim. Cheater lekin zo'r ekan. Griffer ham yaxshi edi, lekin menga eng yoqqani militsiyaniki bo'ldi. O'tda men mazza qilib o'tdim, men o'g'rilarni qidirdi. Juda ham qiziq bo'lar ekan. Men biladi, oddiy nimadir narsalardan o'tdik. Men bitta
esa o'g'rilarni qidirdi. Judayam qiziq bo'ldi shularni o'tish. Asliga esa bolalar qaysi muz ko'proq yoqdi? Kommentariyada izohinglarni qoldirib ketinglar. Ну что bolalar, agar bugungi videom yoqqan bo'lsa, hammanglardan like kutib qolaman. Keyingi videomni kutib qolaman. Xayr, sog' bo'linglar.